O'sha bizga daryo suvi baylaydi, xudo xohlasa. Bu necha litr o'tishini hech bilmaganingiz yo'qmi? Bir tegirmon suv degani. Bir tegim Bir kubda. Bir kubmi? Bir tegirmon bir kub bo'ladi. Ha, Oson aytmoqchi, bir kub suv bo'ladi bir tegirmon. Bir tegirmon, ha. Mana shu bir kub suv hozir eng oz suv. Bu tegirmon mana suv to'la chiqib, to'la turadida. Ha. Mana ariq. Zapas Ariq to'la turadi, to'la haydaydi. Yozinda. Bittayli bir Жарымы жазында келет. Бизге келе турганда. Ал бир куб суу келсе, эмне, тегирмениңиздин ташын эртерээк айландырабы? Мощный раак айлантырат. Күчтүү. Ошо тезирээк айланабы? Nimasi tez bo'ladi? Chiqarishi, unni chiqarishi. И hozir nodon tushgan hozirchi, Ha. nodon tushganda anavi hovuz bor. Ha. Ana shu yerdan shundoq bo'g'ib, nariyoqqa o'tkazib qo'ysa, nariyoqqa oqib. Qo'shilib ketaveradi. Mana yerda tashama bo'ladi-da, tegirmonni remont qilayotganingizda Да, турган свет ошондой. Таштай турган. ha, tashlay turgan. O'shini dag'i shunga qo'shib qo'yiladi. Кайра. Qayra. Bu yerda hech qachon suv to'xtamaydi-da. Kanalda cho'ng'aytasi bor, cho'ng'aytasi bor. Maslahatda endi sizlar yuribsizlar. Mol yoniga yana bitta turba ko'mib, Ha, qo'shimcha. yana qo'shimcha Qo'shib qo'yiladi. Mana shuni ulab qo'ysa bo'ladi. Mana yog'iga. Eng oson Meriga. variant shu. Buni hozir buzib, yana boshqatdan qilganda ashuncha расход ketadi. Жок, биякты бузбайт, бияка тийишпейбиз да биз. Yo'q, aytamda. Suvni ko'paytirish maqsad bo'lsa, demoqchi. Maqsad bo'lsa turbaga u yoqda turbani Qancha suv kelsa sug'oradi. Анан бир куб келгенде мына жерден кандай батат суу? Муну мен толтура алып алсам. Botaveradi, botaveradi. Tezligi bor-da. Уклон. Turba qo'y, nima o'ta qo'ygan ekanda. Buni biz suvga 120, 130 yer menен kelishib, hozir kengaytirib, bizga keng suv buyog'i bola turgan. О, силерге и так көңүл суу келет, сиз болгону 100 литр суу аласыз. O'shada. Yo'q, yoniga добавка yo'lga ko'mib turib, qaytadan chiqarib qo'ysa bo'ladi. Eng shu. Xudo xohlasa. Bu nariqdan o'sha yerdan ular baylab kelgan suvni. Ha. Boshiga o'tamiz desangiz o'tamiz. O'sha uyning jani bilan o'tadi, o bundaroqda. 100 metrcha bor. Mana. Bular shu tegirmonchilar qilgan nima bular? Suvni. Bu tegirmonlarga 150 dan oshib ketdi. Mana o shu yerdan sizlarga ko'rinib o'tadi. O anda ko'lmay qilib qo'ygan. Biroq безопасный yer ekan. Men borib ko'rdim hali. Suv постоянно suv bo'ladi bular. Biz endi bu yog'ini hisoblab ketaverishimiz kerak, по-моему. Assalomu alaykum. Qandaysiz? Salomat, salomat tuzukmisiz? Yaxshimisiz? Ha, bu yerdan uni banyani yonidan suv Qizil Tepga olib ketiladi. Soydan. Soydan. Olib ketib turba bilan. Samotok. 6 kilometr 300. Shunga mana изыскатель lar kelib, bu proyekt qilingan. Mana suvdanmi? Ha, shu suvdan. Tashamasini ham olamiz, o'zini ham. Shu o'sha planlashtiryapmiz. Qancha ko'rib qo'yaveradi, mashina turaveradi oldin. Va. Emas yo'q. Shashilish yo'q bu. До конца доскональный ko'rgan yaxshida. Keyin ovora bo'lmaydi.